Go'zal qirolichalarim, hozir tag'in bitta klientlarga zakazlarni chiqaryapmiz. Bular mana bunaqa to'rtta atir olyaptilar. Кстати, atirni mana bunaqa qorasi ham keldi, qizlar. Zo'r hidligi. Internetda shu 250 ming, 300 ming sotilayotgan atirlar, atigi 135 ming so'm, originali, ichidan pasportlari chiqadi. Так, man sizlarga ko'rsatay. Original, ichidan pasportlari chiqadi. Вообще zo'r, qizlar, hidi. Чёткий hidi. Ah degan hid. Так. O'zi kichkinagina, lekin hidi yaxshi. Так, olyaptilar va sizlarga aytmoqchi bo'lganim, mana bunaqa Baby Florence Intim Gel olyaptilar. Intim Gel ikkita olsalar bitta tekin, ikkita olsalar bitta tekin, ikkita olsalar bitta tekin. Mana. Uchta partiya полностью olyaptilar. Так. Kimgadir kerak bo'lsa, buni spreylari ham bor, qizlar, mana. Вообще zo'r hidlari spreylarni ham kunlab turadi. 2 kunlab, 3 kunlab turadi, hidi zo'r. Bu ham hidi стойкий. Hammasini hidi zo'r, mana olyaptilar. Ancha hayitda kimgadir tarqatsalar kerak, ertaga yana chiqarib berasiz dedilar. Qarzga bering dedilar. To'g'risini aytsam, man aytdim, yo'q, qarzga bera olmayman dedim. Ertaga yana olaman bo'lmasam dedilar. Так. Qirolichalarim, mana bu aksiyamiz tugayapti. 5 kundan keyin aksiyamiz tugaydi. Ikkita olsa bitta tekini. Так что tez-tez harakat qilasizlar, jonlarim. Ha, mana buni zakaz qiladiganlar, так, zakaz qilasizlar. Так, 1, 2, 3, 4 dona mana shu to'rt xilidan bor. Mana qorasi endi keldi.